طالبان قریاتکن قشتپه کانال اطراف ده که خواترلر تین میاتر تولق اشکت تشسه کانال مرکزی آسیا ده که سوم اماسنه ینگی باسقش که کترش ممکن مه بگون شو سوالگه جواب ازلیمز سلام طالبان قیمت 700 میلیون دلار اطراف ده بهالانگن و اولگه 2028 یلگه قدر قروب بتکزلشه ایتلگن قشتپه‌نی مدتدن آلدن بتریشگه عرکت قلمقده. قشتپه کاناله تاجیکستان افغانستان چگرسته که آمودریانین باش قسمدن باشلب فاریاب ولایتنین اندخوی تومنگه قدر قذب بارلشه رجلشترلگن. کانال گاید تخنیک رقملر او قدر انق ایماز. تخمین قلنش چه کانالنین عمومی ازون لگی 285 کلومتر. چکل لگی 8.5 متر. اکثر جایلرده که کنگ لگی ایسا 100 مترنه تشکیل ایداده. بو برد فوتبال استیدیومه ازون لگی دیگنه. قشتپه لایحه‌سینی عملگه آشیرش طالبان اوچون قریب 700 میلیون دلارگه توششه تخمین قلنگن. بو دستلبکی حساب کتاب گروه کانالنین برینچی قسمنی بتریشنین اوزیگه دیالی 100 میلیون دلار صرفلب بولگن. رقملر طالبلر حاکمیتنی ایگلب آلگنیدن بیری افغانستانلیکلر یینه ده قشاقلشگننی کورسیتادی. عین دمده ایرم دهقانلر کانال سوودن اکینزارلاری اوچون فایدالانیشگه هم باشلگن. خوب منه اینده افغانستانلیک دهقانلر کانال قورولیشیدن نیمگه اومید قیلادی. بیز پی در پی خوشکسالیق بیلن کوب ایل خالقیمیز کوب خراب بوگن. شونی اوچون دیمقچیمن بیزلرنی دهقانلارمیز مانا شو کلتگن سوگا قراشی گوترپ ده. افغانستانلیک دهقاننگ فکریه ده. معلوم که قشتپه کاناله اوزبکستانگا یقن بولگن مزار شریف و بل حدودلردن آلب اوتلی یبد. بو جایلر آلدن للمی یرلر بولگن. قشتپه گا آید ایلک معلوماتلر آچق لنریکن کوبلب متخصیصلر کانال زمانوی طلبگه رایه قلب قرلشگه شبه بلدرگن و اوندن آقادگن سونین سلماقلی قسم ایرگه سنغب کتشه ممکن لگنه تاکید لگن. برخلیک سابق ملازم محمد سالم سایی ایسا خوشتپه نفقط ینگی ایکن یرلر اوچشه بلکه قروب کالگن کل دریالرنه طول درشگه هم کرک لگنه ایداده. کانال ده تدبیقه بلن بلسمه Minglarcha o'zbek turkmanda yeri suv yetadi. U qilaladi o'sha lalma yo dayma yerini obiga tabdil qilib, uni tirikchilikda bir katta tag'irot keladi, ravnaq keladi, inkishof keladi. Shu sababdan, ya'ni buni milliy jihatdan mardim himoya qiladi. Va aytib o'tamanki, siyosiyon yo siyosatmadorlardiki talabga qarshi chiqqan va bu projani nima deyshadi? Bu bastan juda. Bu kanal bar alavi ki 550 ming hektar davlati yerlarda qilaladi ki bu ostiga olsa va bu ekimchilikka tayyor bo'lsa, ayni zamonda 400 ming hektar borda shamol xalqini shaxsi va merosi yerlari ham bo'laladi ki suv ostiga ketib, ya'ni 800 ming hektar yer bu kanaldan suv ichadi. Va bu qilaladi ki bizni ya'ni haddaqal 1.5 million ton bug'doy, birinch va boshqa shu vorid bo'layotgan tashqaridan vorid bo'layotgan g'alla donalarni bizlar o'zimiz tavdid qilsak. Bilishimcha bu o'rganish ishlari oxirigacha yetkazilmagan, ya'ni kanal qanchalik qurish imkonli bu kanalni va bu ertaga quradigan bo'lsak buni zarar va foydalar qanday bo'ladi? Shu o'rganish ishlari oxiriga yetkazilmagan. Talibon bu ishlarni oxiriga yetkazganmi? Umuman bir kanal yuzasidan tadqiqotlar o'tkazganmi? Xavotir ayki bo'ladi ki, bu puxta bo'lgan yo bir miqdor suv yer ostiga ketadi. Daqiqan Afg'onistondan strategiyasi shu. Bizlar biri strategik yer ustiga suvimiz bor, biri yer ostiga suvimiz bor. Mutasaffona shu 3-4 viloyatki Telan Qo'shtepa unga qoziladi. Yer ostini suv bitgan. Biz lozimdiki yer ostini suvini baya takmil etsak. Inshaalloh bu xavotirlar bu choydan nari o'z javobini topadi. Bu choydan nari birinchi marta Omu daryodan suv uzaladi.
xo'jadukuy viloyati jaljonggacha suv boradi. Mana shu borishi o'zi o'sha xavotirlarga ham javob beradi va qaysi nuqtaga osipazir, ya'ni texniki jihatdan agar qaysi kami kosligi bo'lsa, inshaalloh Afg'oniston yangi hokimiyati tomonidan o'sha temi texniki va sharda bor, ular buni isloh qilishiga iqdom etishadi. Albatta, menda bunga tasdiq yo'q, lekin shunday statistik raqamlar bor. Afg'onistondagi sug'orish tizimlarining qariyb 80%i, kanallar, to'g'onlar va boshqa-boshqa tizimlarning 80%ga yaqini yoki vayron bo'lgan yoki urush tufayli qaralmay tashlab qo'yilgan. Darqomni qaytasiz, yaqinan 30 yil oldin darqomida. Bizlar 20 yillikki Amerika Afg'onistonda va jami jahoniy berda keldi. Men sizga aytayapmanki, 75%, 75% bizlar kanallarimizni tuzatib olganmiz. Biz o'z yaxshi tushunamizki, bizlar O'rta Osiyoning suvini ta'mitamiz. Vali bu bayinmalali haqdan va insoniy haqdan bizda haqimiz bor. Bizlar manbamiz. Bizda ulkamizdan chiqib belak ulkada boradi. Bayinmalali huquqdan bizda o'sha haqimiz borki, bad munsafona ziraat sektoridan bizlar uni istifoda qilsak va yetakda qolgan mulklar zarar topmasa, o'shani ko'zimizga olib bizlar eng kamli suvni istifoda qilamiz. Bilasizmi, o'sha Amu daryoda 25 ming metr mukab milliard mukab suv bor. Vali bizlar ko'p olsak 6 ming metr mukab suv olamiz. Ya'ni har daqiqada 650 metr mukab suv olamiz soniyada. Buni o'ylasangizki, bizlarni haqiqatan shunga 130 soat Afg'onistonda haqqi bor. Niyozdiki bu haq olinsa. Iqlim juda ham bir tang holatda turganda, agar Qo'shtepa quriladigan bo'lsa, to'liq ishga tushiriladigan bo'lsa, bu Amudaryoni o'zanining atrofidagi yangi yerlarda shu qum, tuz, bo'ronlari uchun zamin yaratish mumkinligi haqida xavotir bildirishadi. Tolibon shu iqlimiy tomonlarni ham jihatlarni ham hisobga olyaptimi bu kanallarni qurish bilan? Bu Uraldan to'tkalgan qum bilasizmi? Boryapdan olib to Taxor viloyatigacha Afg'onistonda mutozarrif qiladi. 50 santidan to 2 metrgacha ba'zan nima qiladi? Yuradi. Ya'ni bundan jilovgilik bo'ladi. Ya'ni tag'i bizlar qumni asoratidan mutazarrir bo'lmaymiz. Buni bu sabab. Ikkinchisi qoladi, tamomi zararni hozir Afg'oniston ko'ryapti. Bizda hamsoyalarimiz mutaassifona suv ko'pligi uchun bular hech qachon bizlar shu climate change adaptability. Bizlar qanday qilamizki shu climate change'ga o'zimizni tavofiq bersak, shu projalarda O'rta Osiyo qo'l ustiga olgan yo'q. Shu sababdan aytaman, bu mavzularni dar nazar olib qo'mita tuzalmog'i eng hayoti. Buni chi darajada millal mutahiddan bo'laman yo uch kishilarda o'tirishdan bo'laman va bu tuzalsa bu mavzuni ustiga bilan baad bir milliy bayinmilaliy jihatdan baad bir tafovum bo'lsa va bu qo'mita hamisha davomdor o'tirishlari bo'lsa. Mamat Solim Soyev bilan suhbat edi. Markaziy Osiyo davlatlari, ayniqsa O'zbekiston va Turkmanistonning Qo'shtepa loyihasidan xavotirda. Kanal bittasi Amudaryo suvining kamida 3dan 1 qismini Afg'oniston ichiga oqizib ketishi mumkin. Amudaryo suvi yil sayin kamayib borar ekan, Qo'shtepa kanali O'zbekistonning kelajakdan xavotiri ostiga xavotiri qo'shmoqda. Rasmiylar bu haqda u qadar ochiq gapirmagan, ammo mamlakatdagi jurnalistlar, faollar, mutaxassislar o'tgan 2 yildan beri ayniqsa Xorazm, Qoraqalpog'istondagi dehqonlar tang ahvolga tushib qolishidan bong urmoqda. Avaz Tohirov qo'shni O'zbekistondagi xavotirlarga nazar tashlaydi. Suvning yo'qligidan tavzarlar, uzumlarlar quryapti, kunma-kun fermerlar tashlab ketyapti joylarni. Bu Oltinsoy tumani, Xo'jasavod qishlog'idagi bugungi ahvol. Odamlar atiga 10 yilga yaqin vaqt avval bog'roqga burkangan bu qishloq hozir qarib qurib qolganini aytmoqda. Mana keng maydon, dalalar, uzumzorlar. Mana bugungi ahvoli mana bu bunday turibdi. Bundan keyingi bu yerlarning kelajagi, xalqning kelajagi nima bo'lishi uni yolg'iz Allohga ma'lum. Xo'jasavod suvsizlikdan chekayotgan aziyati kuchayib borayotgan O'zbekiston janubidagi yagona hudud emas. Bu hududlardagi qishloq xo'jaligi uchun katta ahamiyatga ega Amudaryo suvi yil sayin kamayib borar ekan, Tolibon 2021 yilda qudratga kelishidan biroz o'tib qura boshlagan Qo'shtepa kanali O'zbekistonning kelajakdan xavotiri ustiga xavotir qo'shmoqda.
Rasmiylar u qadar ochiq gapirmayotgan bo'lsa-da, mamlakatdagi jurnalistlar, faollar, ekspertlar o'tgan 2 yildan beri Talibonning bu loyihasidan jiddiy tashvish bildirib, kanal to'liq qurib bitkazilsa, Amudaryo suvining sezilarli qismi Afg'oniston ichkarisi tomon oqa boshlashi va ayniqsa Xorazm, Qoraqalpog'istondagi dehqonlar tang ahvolga tushib qolishidan bong urmoqda. Ammo o'zbekistonliklar bugun Talibon aynan qanday maqsadlarni ko'zlab kanal qaziyotgani sabablaridan u qadar boxabar emas. Ayrim jihatlar ma'lum. Talibon bu kanal Afg'oniston qishloq xo'jaligini jonlantirishini aytib, Qo'shtepa yordamida mamlakat shimolidagi 100 minglab gektar cho'l yerlarni o'zlashtirish va g'alla mustaqilligiga erishishni ko'zlayotganini aytmoqda. O'zbekistondan kelayotgan qarashlar ham xavotirga to'la. O'tgan 2 yildan beri Qo'shtepa mavzusini o'rganib kelayotgan surxondaryolik jurnalist Abror Qurbon Murodov avvalo fermerlar tashvishiga quloq tutganini aytadi. Fermerlar deyapti, biz oldingi yillarda deyapti, Amdaryoda deyapti, suvni biz yetarlicha foydalanardik. Bemalol foydalanardik. Hech qanaqa biz bemalol, chunki biz birinchi quloqmiz deyapti, biz unaqa qayg'u yo'q edi. Hozirgacha ham bir nechta fermerlarimizda Afg'onistonda yoki Qo'shtepa kanal qurilyapti, suv kamayib qoladi degan bir nechta ko'pchilikda xavotir bor. Baribir suv kamayib qolishi mumkin. Boshqa, lekin biz birinchi qulog'imizki, biz baribir ham suv bir satil suv qolsa ham biz birinchi foydalanamiz degan tushuncha ham borda ko'p fermerlarda. Shunda aytyapti, biz bemalol foydalanardik. Mana oxirgi yillarda suv kamaygan nuqtai nazar endi bemalol foydalana olmaymiz. Bu Termiz tumanidagi fermerlar, lekin boshqa masalan Oltinsoy hududida bir necha yildan beri suvsizlik muammosi bor. Sherobodning ham olis hududlarida bir necha yillardan beri suvsizlik muammosi bor. Bu kelyapti. Bu oldin yo'q edi bu. Masalan, oxirgi 5 yilda shu muammo bor. Bu natijada nimaga ta'sir qilyapti? Fermerlar yetarli darajada paxta hosil ola olmayapti, yetarli darajada mahsulot yetishtira olmayapti. Masalan, Oltinsoy tumani bu mashhur bo'lgan uzumzorlari bilan bir necha bir eksport qilingan, juda mashhur bo'lgan hudud bugun cho'lga aylangan. Bugungi kun tahlili Qo'shtepa kanali atrofidagi xavotirlar haqida edi.